Biror million tashlab beradigan aka bo'lganda ertalabgacha tashag'ini o'pib yotardim. Bitta savol qiynaydi meni. Ani bolalarkidan chiqadigan narsa bor-u. Ana shundan oldin bitta narsa keladi. Taq ichib ketsa. Nima keladi? Birantasi. Suv kelmaydimi? Qadoqlarini hech ahamiyat berganmisiz? Ichidami? Ichida. Sho'rtak suv keladi. Voy, voy. Voy. Nima keladi? Mana sho'rtayligini bilasiz. Sho'rtak suvi, sho'rtak suvi. Sho'rtak suvi keladi deyapman. Salom deydi. Salom jonim. 90 762 07 07. Effekt oling. Jilyanani tortsa to'lov qilaman deydi. Ey, Jilyaningiz bor-u, amimga tortsin, вообще maza qilasiz, ishonuring. Ana qo'tog'ingizdan chiqmayapti turgan spermalaringiz suvi chiqib ketadi. Yoqib qoldingiz, qadasiz boraman oldingizga deydi. Yo'q, kelsangiz ham man ko'rishaman, lekin berib qo'ya olmasam kerak. Yaxshilab qitiqlasangiz, qo'lingizni qo'liga beraman. O'zingiz 1 metr nariyoqqa tortsangiz bermayman. Qizlar, ko'tiga bir bola tiqib olyapti-ya, men ko'tiga. Nima? Qilishyapti? Вообще ko'tga kayib beradigan bir narsa shekilli. Yo'q, temir. Ko'tga tiqib olyapti, ko'ti yonyapti keyin. Vibratsiyada temir bo'lmaydi u. Temir. Vibratsiya demayapman. Mehr muhabbatimiz jo'shib, hozir erkaklarga anaqamiz oshyapti. WhatsAppga bo'linglar, onlayn qilgimiz kelib ketyapti. Ko'rdim. Sizni sevaman, dadasi. Spermani ichasiz deydi. Ena, ena, eshak siksin. Bo'shan boraman og'zingga deng. Rosa o'tirib olib, mana shunaqa qilib ish qilib qilsa zo'r bo'lsa kerak a. Buni ko'p qilganman men. Shat ustiga chiqib olib, sochidan tortib changallab ishqalaganman. O'zim ham sikib qo'ydim deganman keyin ichimda. Amlaring ham barmoqqa o'rganib ketgandir deydi. Конечно, o'shancha реальный chiqib uyalib berolmayapmiz ikkovimiz ham. Menimcha, shu barmog'ini tiqmasa bermasa kerak. Voy. Boshimdan ushlab og'zimga bering deb bittasi yozyapti. Ko'tingizga ham siktirganmisiz? Yo'q, ko'timga siktirmayman. Bo'pti, suvini ichaverasiz, asalim, suvini. Men suvini ichaman deb hamma amdi suviga oshiq. Aychi bo'linglar. Sherigingiz ko'rsating deydi. Sherigim yigiti bilan o'qishyapti. Uyalyapti. Давай tezlashamiz. 90lik 762 07 07. Bo'shman hozir, kim tashlab beradi? Bugun maza qilib, birga кончать qilib, чётко qilib qilib beraman. Давай chi bo'linglar. Kim? Dugonam bilan maza qilib, xohlasanglar lezbi, xohlasanglar sal yechinib o'tiringda deydi. Yo'q, man efir onlayn qilib bersam yechinib beraman. Mayli, lo'lilardek o'tiribman. Akalar, nima deb o'ylaysizlar? Rostdan yoqmayapmanmi? Esimda boraman, seni ham mersinki jonim.